Buxoro davlat universiteti viloyatning otaxon oliy ta'lim dargohi sanaladi. Bir asrdan ortiqroq vaqt mobaynida bu maskanni minglab talabalar tamomladilar. Bugungi kunga kelib 11 ta fakultet tarkibida 42 ta kafedra faoliyat ko'rsatadi. Bakalavriat ta'lim yo'nalishlari soni 73 ta, magistratura mutaxassisliklari soni 36 taga yetkazildi. Birgina 2022-2023 o'quv yilida universitetda 16 ta yangi bakalavriat ta'lim yo'nalishlari faoliyat boshladi. Buning natijasida universitetda 23630 nafar talabalar tahsil olishi uchun imkoniyat yaratildi. Oliygohda hozirda 972 nafar professor o'qituvchilar faoliyat yuritayotgan bo'lib, bu ko'rsatkich 2017 yilda 540 nafarni tashkil qilar edi. Bugungi kunda ilmiy salohiyat 32.5% ga yetkazildi. Albatta, ushbu natijalarga erishishda xorijiy hamkorlar bilan amalga oshirilayotgan istiqbolli loyihalar ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Biz bilamizki, albatta, xalqlarning, millatlarning tinchligi, totuvligi, ularning mana shu rivojlanish strategiyalarini barchasining asosida ilm ma'rifat yotibdi. Shanghay hamkorlik tashkilotining davlatlarining yig'ilishlari mana shu Samarqandda bo'lib o'tishi bevosita ilm ma'rifat markazi bo'lganligini, Samarqandni yana bir bor dunyoda O'zbekistonning shu ilmiy salohiyatlarini ko'rsatishga ham qaratilganligini e'tirof etib o'tishimiz mumkin. Xususan ta'lim sohasida ham bo'ladigan bir qator kelishuvlar mana bugungi kunda bevosita mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasalarining aksariyatining Xitoy Xalq Respublikasi bilan, Hindiston bilan, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston hamda bir qator o'sha hamkor davlatlar bilan o'zaro hamkorlik ta'lim dasturlari mavjud. Shuning bilan birgalikda ushbu davlatlar bilan bir qator olimlar o'rtasida ilmiy tadqiqotlar amalga oshirilyapti. Ularning asosiysi mana bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan doimiy aytilib kelinadigan yo bo'lmasa rivojlanishning, taraqqiyotning eng muhim bo'g'ini bo'lgan raqamlashtirishga ko'p e'tibor berilyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni chog'da universitetda 9 ta qo'shma ta'lim dasturlari yo'lga qo'yilgan bo'lib, ayni paytda ulardagi talabalar soni 312 nafarni tashkil qilmoqda. 2022 yilda hudud ijtimoiy-iqtisodiy ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda 4 ta yangi qo'shma bakalavriat va magistratura dasturlari yo'lga qo'yildi. Buning uchun AQSh, Yevropa, Markaziy Osiyo va Yaqin Sharq mamlakatlari bilan bir qator memorandumlar imzolanib, tashkiliy chora-tadbirlar amalga oshirib kelinyapti. Hozirda butun respublikamiz bo'ylab oliy ta'lim tizimiga bo'lgan e'tibor juda yuqori va katta hisoblanadi. Bu borada davlat juda ulkan va yuqori darajadagi islohotlarni olib boryapti. Xususan masalan Buxoro davlat universiteti ham hozirgi kunda xorijning yuqori rivojlangan davlatlariga oliy ta'lim muassasalari bilan 130 dan ortiq shartnomalarga ega va shartnomalar doirasida turli xil darajada o'qituvchilar, talabalar, professor o'qituvchilar darajasidagi loyihalar, ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirib borilmoqda. Masalan, bularning doirasida o'sha Indoneziyaning Gunadarma universiteti bilan, Fransiyaning Vatel oliy instituti bilan, shuningdek Rossiya Federatsiyasining Qozon federal universiteti, Moskva davlat universiteti kabi oliy ta'lim muassasalari bilan bizda qo'shma ta'lim dasturlari doirasida bakalavr hamda magistratura yo'nalishlarida mutaxassislar tayyorlanib borilmoqda. Va o'z jarayonida bugungi kunda Xitoy oliy ta'lim muassasalari bilan onlayn uchrashuvlar, onlayn vebinarlar o'tkazish doimiy ravishda amalga oshirib borilyapti. Kelinki Rossiya Federatsiyasini oliy ta'limda ishlovchi, faoliyat yurituvchi professor o'qituvchilari, yuqori malakali professor o'qituvchilari doimiy ravishda tashrif buyurib, bizni magistrlarga ilmiy tadqiqot ishlarida rahbarlik qilib, darslarni olib borib kelishmoqda. Oliygohda xalqaro hamkorlik natijasida ilmiy innovatsion sohada ham qator muvaffaqiyatlarga erishilyapti. 2016 yilda universitetda bor yo'g'i 2 nafar doktorant faoliyat yuritgan bo'lsa, bugunga kelib ular soni 11 nafarga yetdi. 140 nafar tayanch doktorantlar faoliyat olib borishyapti. 227 nafar mustaqil izlanuvchilar o'z tajribalarini oshirish bilan band. 2022 yil sentyabr holatda 51 nafar tadqiqotchilar, shu jumladan 3 nafar fan doktori va 48 nafar falsafa doktori doktorlik dissertatsiyalarini muvaffaqiyatli himoya qildi. E'tiborli tomoni, ular orasida xorijlik mutaxassislar ham ko'pchilikni tashkil qilmoqda. O'zbekiston Buxoro Davlat Universitetiga Buxoro tarixi üzerinde doktora yapmak için geldim. Buxoro davlat universiteti tarix fakulteti doktorantiman. Hozirda bu oliygohda yurtingiz tarixini o'rganib, ilmiy ish qilyapman. Nega aynan Buxoroni tanladim? Sababi ko'p asrlik o'tmishga ega bu shahar haqida ilgaridan tasavvurga ega edim. Qadimdan buyuklarga beshik bo'lgan, dunyo tamaddunida o'z o'rniga ega bo'lgan hudud haqida ko'proq bilish kishiga yanada ko'tarinki kayfiyatni hamroh aylaydi. Bu yerda yashagan amirlar, xonlar, beklar mavzusida ma'lumot to'playapman. Xalqning madaniyati, qarashlarini ko'proq bilish
intilyapman. Buning uchun Buxoro davlat universitetidagi boy arxiv manbalari ham menga asqotyapti. Turk va o'zbek xalqlari azaldan bir-biri bilan yaqin do'stona munosabatda bo'lib kelgan. Ayniqsa so'nggi yillarda ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar meni bu ilmiy ishimga chuqurroq yondashishimni talab qilyapti. Bizning tariximiz bir-biriga shu qadar yaqinki, bu har bir jabhada o'z aksini topadi. Buxoro o'ziga xos jozibiga ega shahar. Ayniqsa men bu yerda o'zimni xuddi yurtimda yashayotgandek, ilmiy ish qilayotgandek his etyapman. Mening bu izlanishlarim xalqlarimizning boqiy munosabatlariga bir ulush bo'lib qo'shilishidan umidvorman. Ota yurtim tarixini Turkiyada kengroq targ'ib qilish men uchun sharaf aslida. Mamlakatimizda olib borilayotgan keng islohotlar samarasini ta'limdagi natijalar ham yaqqol isbotlab turibdi. Oliy ta'lim bilan qamrov darajasini oshirish xalqaro standartlar asosida yuqori malakali, kreativ va tizimli fikrlaydigan, mustaqil qaror qabul qila oladigan kadrlar tayyorlash, ularning intellektual qobiliyatlarini namoyon etishi va ma'naviy barkamol shaxs sifatida shakllanishi uchun zarur shart-sharoitlar yaratishga qaratilgan ishlar natijasida dunyoning nufuzli oliygohlari yurtimiz ta'lim maskanlarining ishonchli hamkoriga aylanib ulgurdi. Buxoro davlat universitetida 2019-2020 o'quv yilida 5ta xorijiy hamkor oliy ta'lim muassasalari bilan 4ta bakalavriat yo'nalishida hamda 3ta magistratura mutaxassisligida qo'shma o'quv dasturlari ishlab chiqilgan edi. 2022-2023 o'quv yilida oliygohda 7ta xorijiy oliy ta'lim muassasasi bilan hamkorlikda 11ta qo'shma ta'lim dasturlari bo'yicha hujjatlar qabul qilindi. Ushbu ta'lim dasturlarining o'ziga xosligi shundaki, hamkor oliy ta'lim muassasalari dunyo reytinglarining top 1000 taligida va o'z yo'nalishlarida yuqori o'rinlarni egallaydi. Buxoro davlat universitetidan 50 dan ortiq shu memorandumlar, shartnomalar, shuning bilan birgalikda 5dan ortiq qo'shma ta'lim dasturlari, xususan Rossiya Federatsiyasining Qozon Federal universiteti bilan amalga oshirilayotgan qo'shma dasturlari, Moskva Davlat universiteti bilan birgalikda amalga oshirilayotgan qo'shma dasturlarimiz, xususan Hindistonning shu Lal Bahadur Shastri markazining tashkil qilinishi, bu ham ikki davlat o'rtasidagi qo'shma ta'lim dasturlari, ilm, fan hamda yangi texnologiyalarni olib kirishi, texnologiyalarning mana shu davlatlardan transfer qilinishi, O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan tovar va xizmatlarni shu yerdan taklif qilishimiz, neft, gaz, farmatsevtika sohalarida yuksak tajribalaridan o'rganishimiz hamda ushbu davlatlarning investorlarini mamlakatimizga jalb qilish, ishlab chiqarish kuchlarini kengaytirish va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni tovar aylanmasini yuqori ko'rsatkichlarga erishish asosiy maqsad deb o'ylaymiz. Ayni paytda qo'shma dasturlarda jami 319 nafar, shu jumladan 4ta bakalavriat dasturida 279 nafar, 7ta magistratura mutaxassisligida 40 nafar talaba ta'lim olmoqda. Buxoro davlat universiteti qo'shma ta'lim dasturlari magistratura bosqichi bitiruvchilari respublikamizning turli oliy ta'lim muassasalarida ishlab, yurtimiz taraqqiyotiga munosib ulush qo'shishyapti. 2022 yilning 1 choragida almashinuv doirasida 13 nafar talaba xorijning ilg'or oliy ta'lim muassasalariga yuborildi. Jumladan buxorolik yoshlar Fransiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniyadan tashqari Turkiyaning Istanbul tijorat universiteti, Qirg'iziston davlat universiteti, Rossiya Federatsiyasining Qozon Federal universitetlarida stajirovka o'tadilar. Bir so'z bilan aytganda, ta'lim sifatini oshirish, o'quv jarayonlarini bevosita hayot talablariga moslashtirish, mustaqil ta'limni o'quv jarayoniga tatbiq etish, talabalar bilimini baholashning reyting tizimini takomillashtirish hamda o'quv jarayonini sifatli tashkil qilish universitet jamoasining asosiy vazifasi sanaladi.